Jizzaxlik huquq faoli O'ktam Pardayev 17-oktyabr kuni 15 sutkalik qamoq jazosini o'tab uyiga keldi. Pardayevning ozodlikka aytishicha, u jizzaxlik aholi vakillarini paxta terimiga chiqish majburiyatiga qarshilik ko'rsatishga da'vat etganlikda ayblanib, ma'muriy javobgarlikka tortilgan. Sutga olgan vaqtida qanaqa statyaligini bilganim yo'q edi. Shu sutdan ham talab qildim. Men dela bilan avval tanishtiring. O'zim tanishib o'zim advokat yollab o'sha dela bilan tanishay dedim. Erda 185-chi modda o'sha mayda bezorlik i 195-chi modda paxtaga chiqmanglar deb men o'sha odamlarni paxtadan agitatsiya qilganlik moddasi ekan bu. Men ustaxonaga borgandim o'sha shaharda joylashgan o'sha mashinamda ustaxonaga borgan vaqtimda ichki ishlar xodimlari o'sha yerga kelib ustaxonalarni yopa boshlab keksalarga pul ko'tarib urib yotgan vaqtida men bordimda nima sababdan urayapsiz tinchlikmi deb so'raganim faqat o'sha yerda tortishuv bo'ldida meni moshinga tiqib garajga olib ketishdi shu bilan ayblab 15 sutkaga yopishdida. 2-oktyabr kuni Jizzax shahar jinoyat ishlari bo'yicha sudi qaroriga ko'ra Pardayevga 15 sutkalik qamoq jazosi tayinlangandi. O'ktam Pardayev shu yilning 30-sentyabrda hibsga olingach, bir qator xalqaro tashkilotlar, jumladan qarorgohi AQShda joylashgan Salem News internet nashri huquq faolini ozodlikka chiqarish chaqirig'i bilan chiqishdi. Pardayevning yaqinlari va huquq faollari uning jazlik qamoqxonasiga olib ketilganini taxmin qilishgandi. Huquq faolining aytishicha, uni Jizzax shahar ichki ishlar bosh boshqarmasiga qarashli 1-sonli vaqtinchalik saqlash hibsxonasida saqlashgan. Shuningdek, 3-oktyabr kuni Surxondaryo viloyati Boysun tuman jinoyat ishlari bo'yicha sudi qaroriga ko'ra 15 sutkaga qamalgan boysunlik huquq faoli 42 yoshli Faxriddin Tillayev 18-oktyabr kuni ozodlikka chiqdi. Tillayevning ozodlikka aytishicha, uni advokatsiz sud qilishgan. Meni sud qilishdan oldin men sudga ham ichki ishlar xodimiga ham aytdim-ku, menga oldin advokat bilan ta'minlashlarim kerak. Bu bir. İkincisinden karındaşlarımdan, ağaynılarımdan haber kılıçlarım gerek. İki, üçüncüden alege özümde şanslı vakilim bası o şeyi alıp gelip ben şunu arsandıla ne makılışım gerek. Bunlar mutlaka bu iş tıkılmadı. Advokatsiz sızlar açtı. Ve hiç derse vermeyemem. Protokolga kol koymayemem. Başka kılmayemem de ben boş tarttım, boşta kaldım. Boysun sudi Tillayevni jamoat tartibini buzganlik va militsiya xodimiga bo'ysunmaganlikda aybdor deb topgan. Huquq faolining aytishicha, Boysun markazida unga nisbatan ikki notanish ayol tomonidan shantaj uyushtirilgan. Bir ikkita xotin taksistlar bilan gaplashib turganimda ikkita xotin keldi, hech qanday gap-so'z yo'q, shantajni boshladi-da. Men u ayollarni tanimayman, hech qachon ko'rmaganman men u ayollarni. Bu shantajni uyushtirishga birinchi ochiqda milliy xavfsizlik qatnashdi, milliy xavfsizlik ichki ishlarga topshiriq bergan bir milliy xavfsizlikni topshirig'i asosida ichki ishlar o'sha ayollarni topib berasi o'sha ayollar shantaj uyushtiradi. Tillayev o'zining qamalishini mardikorlar kasaba uyushmasini tuzish harakati bilan bog'laydi. Uning aytishicha, huquq tartibot idoralari mardikorlar kasaba uyushmasi tuzilsa, uning a'zolari muxolifatdagi O'zbekiston xalq harakatiga qo'shilib ketishidan xavfsirayapti. O'zlariki o'ylaydiki, bular siyosiy tomonga burib ketadimi? Masalan, O'zbekiston xalq harakatidagi o'xshagan haligi nimalarga olib ketadimi deb yo fuqarolarni shunga jalb qiladimi yo propaganda agitatsiya ishlarini olib boradida keyin yoshlarni bizga qarshi qo'yibiradi deb xuddi shu ma'noda o'ylayaptida bu milliy xavfsizlik ham organ ham boshqa tashkilotlar ham. Lekin uni qagi ma'no maqsadiga yetmayaptilar. Muxolifatdagi Erk partiyasi faoli bo'lgan Faxriddin Tillayev 2000-yildan buyon huquq himoyachisi sifatida faoliyat ko'rsatmoqda. Tillayev huquq himoyasi bilan shug'ullana boshlagandan buyon 4 marta ma'muriy javobgarlikka tortilgan.